Assalomu alaykum Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Ukraina qurolli kuchlari iyul oyida deyarli 21 ming askar va 2 mingdan ortiq texnikani yo'qotdi. Shaygu. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi mudofa vaziri qurolli kuchlar rahbariyati bilan bo'lib o'tgan konferensiyada ma'lum qildi. O'tgan bir oy davomida qo'shinlarimizning muvaffaqiyatli harakatlari natijasida dushman tomonidan 20800 nafardan ortiq harbiy xizmatchi, aniqrog'i 20824 kishi, 2227 dona turli qurol-yarog'lar yo'qolgan dedi mudofa vazirligi rahbari. Uning ta'kidlashicha, G'arbning Kiyevga yetkazib berilayotgan qurollari jang maydonida muvaffaqiyatga olib kelmaydi, faqat mojaroni uzaytiradi xolos. Shaygu shuningdek Rossiya qurolli kuchlari Rossiyadagi teraktlar bilan bog'liq Ukraina harbiy obyektlariga zarbalar berish intensivligini bir necha barobar oshirganini aytgan. Rossiya Ukrainani kuchli o'qqa tutishga tayyorlanmoqda. Ukraina qurolli kuchlarining birlashgan muvofiqlashtiruvchi matbuot markazi rahbari Natalya Gumenyuk yaqin kunlarda Ukrainaning muhim infratuzilma obyektlarini ommaviy bombardimon qilishlari kutilayotganini aytdi. Bu Rossiya taktik aviatsiyasining Ukraina janubi-sharqida faolligini oshirganidan dalolat beradi. Bundan tashqari strategik aviatsiya ham chegaralarga olib chiqildi. Gumenyuk shuningdek Rossiya harbiy dengiz kuchlari 1 soat ichida suv osti va yer usti raketa tashuvchilarini jangovar navbatga qo'yishga tayyorligini aytgan. Rossiyalik oligarxlar urushdan 2,5 milliard dollardan ortiq daromad olishgan. Forbes'ning urushdan oldingi eng boy rossiyaliklar ro'yxatidagi 200 kishidan kamida 81 nafari mudofa shartnomalaridan jumladan Ukrainaga qarshi urushda qo'llanilgan qurol ishlab chiqarishdan milliardlab daromad olgan. Bu haqda Rossiyaning Proyekt internet nashri tomonidan tayyorlangan Urush itlari filmida aytiladi. Ro'yxatga Aleksey Murdashov, Vladimir Patanin, Gennadiy Timchenko, Alisher Usmonov, Roman Abramovich, Leonid Fedun, Arkadiy Volosh va boshqalar kiritilgan. Tergov shuni ko'rsatdiki, ushbu ishbilarmonlarning korxonalari 2014-yildan beri Rossiya mudofa vazirligidan olgan ochiq shartnomalarning umumiy miqdori kamida 2,5 milliard dollarni tashkil etadi. Puling uchun sen bilan qolamanmi? Estoniyaliklar yana aldanganga o'xshaydi. Ammo bu maftunkor ahmoqlik sohasidan. Ma'lum qilinishicha, NATO rahbariyati Estoniyada NATO bazasi qurilishini moliyalashtirish rejasini ishlab chiqqan. Reja quyidagicha 40 million yevro miqdorida kredit ajratiladi. U Estoniya byudjeti hisobidan to'lanadi. Qurilish tugallangach harbiy bazaga faqat Amerika harbiy kontingenti joylashtiriladi. Bundan tashqari baza hududi Amerika konsulligiga tegishli bo'ladi. Video ostida o'z fikringizni qoldiring. Haqorat qilmang. Biz urushda ishtirok etayotgan biron davlat tarafdori emasmiz. Tinchlik tarafdorimiz. Reforma o'z voqealari rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.